xodimlar agar sizda uzoq muddat ishlash boshlasa, ko'p tajribaga ega bo'lsa, dedavshinaga aylanish boshlaydi. Man deyman, deadman deydi. Man aytganim bo'ladi, xodim bu yerda rahbar chipuqa deydi. Boyagidan ana bandalar paydo bo'lishi shundan bo'ladi. Dedavshinadan. Ular vlastni qo'lga olishni xohlaydi. Ya'ni ular diktovka qilish boshlaydi. Oyligimni ochilmasangiz ketaman. Menga oshni olib bermasangiz unaqa bo'ladi. U yo'q bering. Diktovka. Shuning uchun qoida bor, nizomiy niyat hech qachon xodim usloviga qo'yish kerak emas. Usloviga qo'ygan kuni super yulduz bo'lsa ham bo'shatgin degan qoida bor. Nimaga? Qolganlar uchun nima dars bo'ladi? Bitta super yulduzdan voz kechib, zato 100 ta xodimni saqlab qolishingiz mumkin. Agar shu yulduzga bo'pti, sendan voz kecha olmayman deb vlasti berdingizmi, qolgan 100 tadan uje kechdingiz degan. Banda paydo bo'ladi, muhit buziladi, uje orqaga ketish boshlaydi. Shuning uchun ikkinchi vlast vlast sotrudniki biznes xodimga o'tib ketgan bo'ladi. Siz unga ishlayotgan bo'lasiz. Ba'zilarda eshitganmisizlar, xodim o'rgatdim, o'rgatdim. Keyin mana deydi, hamma konkurentlarimni olib, ya'ni klientski bazani olib, o'zi qop qochib ketdi deydi. Tushunasizmi? Ko'p eshitgansiz. Shuning uchun vlastni berib qo'ygan, yoki bo'lsa men uni bo'shata olmayman, addel prodajada ham o'zi zakupda ham o'zi tarab kelib, u agar bo'lsa biron bir qimillatsam bo'ldi, molim ham to'xtab qoladi, hamma yoq deydi. Tushunasizmi? Topshirib qo'ygan bo'ladi-da, vlastni berib qo'ygansiz. O'shaning uchun mana shu vlastga yo'l qo'ymas kerak. Vlast sotrudnika deydi. O'shaning uchun uni yo'li nima desa, постоянный naym. Naymni to'xtatmaslik. Naym bo'lavursa, zo'rdan nima? Zo'r keladi. Uchinchi vlast pokupatelya. Uchinchi vlast vlast. Sizni hattoki sizni klientlaringiz vlast bo'lishi mumkin. Nimaga? Siz bitta klient bilan, ikkita klient bilan ishlaysiz, ular diktovka qilish. Menga arzonroq ber, menga skidka qil, menga unaqa qil degan nima? O'shanchi usloviga qo'yish. Siz berdingiz degani, biznes klientga o'tib ketdi degani. O'shanchi uni yo'lga qo'ymaslik uchun har doim nima? Bitta klientga ishonib qolmagan. Super klient bo'lsa ham, obyom katta olsa ham, klientni ko'paytirish kerak. Ishonib qolmaslik kerak klientga. O'shaning uchun mana shu uchta vlastni iloji boricha yo'l qo'ymas kerak biznesda. Endi qizil, sariq, yashil kartochkalarni joriy qilish. Nima degani u? Kim tushundimi bu narsani? Bu narsani ishdan bo'shatayotganda joriy qilsanglar bo'ladi. Chunki xodimlar har xil holatda bo'shaydi. Tabiiy holat bo'lishi mumkin, ish sharoitidan bo'lishi mumkin, biron joyga ko'chishi mumkin. O'shaning uchun narushenalar bilan qat'iy bo'shatgan bo'lsa, qizil kartochka bilan bo'shatasiz. U degani qaytib kelsa olmayman. Sariq bilan bo'shatsangiz 50-50. Yashil bilan bo'shatgan bo'lsangiz qaytib kelsa yana olaman. Ha? Chansmi? Yashil bu har doim senga eshigim ochiq. U vinovatligidan, jarimalar bilan, ish bilan emas, ki majbur bo'ldi. Sharoit shunaqa to'rki bo'ladimi? O'shaning uchun aytasiz, unga yashil kartochka berib qo'yasiz. Любой payt kelsang, mana boshqa joyda ishlaysanmi, eshigim ochiq, sen bilan yaxshi ishladik, gap yo'q. Rahmat, sharoitingni tushunaman. Mumkinmi bu? Mumkin. O'shaning uchun o'zingizga mana shu narsani belgilab qo'ysangiz, nima bo'ladi? Ertaga kelsang ham olaverasiz. Sariq bo'lsa qaraysiz. 50-50. Ketgani ham yaxshi bo'ldi, baribir kelajakda bo'shatmoqchi edim deydigan fikr bo'lsa, ularga sariq berib qo'yasiz. No, baribir uni natijasi yaxshi edi, bo'shatsa ham deb o'ylab, ya'ni test qilib olasiz, ya'ni eshigingiz ochilmasdi, o'ylab ko'ra. Qizil, polni kategoriyasiga uni olmayman. Qizil bo'yicha gap so'z bo'lishi mumkin emas, uje bu krasnega tushgan. Nimaga mana shu narsalar joriy qilsangiz, siz yo'q paytda ham nima bo'ladi? Bu xodim kelsa, uje olaverasiz-da. Echarga berib qo'yasiz. Qizil, sariq, yashil echarga joriy qilib qo'ysangiz nima bo'ladi? Bo'ldi, siz kontrol qilish shart emas. Echar o'zi qaraydi, bu qay nima bilan bo'shagan bu? Qizi bilan u masalan echar hozir bular ishlayotgandi. 3-4 yil o'tdi-da bular echarga o'tdi. Bu o'sha bo'shab ketgan xodimni znatniznay e'lon berdi. E'lon berdi. E'lon bergandan keyin yana shu xodim kirdi. Ba'zani qarasa, shu oldin ishlagan bo'lib chiqdi.
ishlagan bo'lib chiqdi. Keyin qarash kerak-da, u nimaga bo'shagan? Qizilda turibdimi, yashilmi?